O'zbekiston viloyatlarida fermerlarga ipak qurti tarqatila boshlandi. Ismi sir qolishini so'ragan jizzaxlik fermerning aytishicha, viloyat hokimi selektor yig'ilishida juda qattiq talablar qo'ygan. Qani kimlar olib bog'masin, temirni yerini yopasan, mol-mulkni musodara qilasan, nima deydi yaram, qarzdorligini bo'yniga qo'yasan deb kunlik kecha soat 2 da selektor bo'ldi, soat 5 da tugadi. Viloyat hokimi Sayfiddin Ismoil bu tushunadi dedi. Biz nima qilamiz, o'zbek prezidentimiz agot ajratuvdi, bittadan bug'doy eritibdi, agot beramiz dedi. Kimla bor agot pogorot yo'q, 500 kilo bittadan bug'doy ham yo'q, majbur baqasanlar. Ergaga kelgan to'y boshqa tushganda ko'z ko'radi degan singari qilichorazali maqollarni to'qib to'qib qo'ydi, deydi fermer. Unga ko'ra, O'zbekistonda pilla yetishtirish turaligicha fermerlarning zimmasiga yuklatilgan ipak qurti fermerlar yerlarining hajmiga qarab bo'lib beriladi. Fermer umumiy yer maydonining har gektari hisobidan 2 kilogramdan pilla yetishtirib berishi shart. Jizzaxlik fermerning aytishicha, pilla yetishtirishni bola mehnatsiz tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Bunda hokimiyat bolalarni ipak qurti boqishga bevosita majburlamaydi. Biroq pilla qurti boqish zimmasiga tushgan oilalar bola yordamisiz bu ishni uddalay ham olmaydi, deydi fermer. Xotin katta xotin katta erkaklar chiqolmaydi, yosh bola chiqib chiqa beradi, olib kelamiz, kelishkiga eshigga borib yuzlab, bolalar bo'lmasa pilla baqish ilojisi yo'q, bolalar bo'lmasa chopish ilojisi yo'q. Pilla u anavi vaqt soati bilan qaralmaydi, har soatda dars olish kerak, kechasi kunduzi demaydi pilla, bu yog'in yog'yapti, biz yemay turaylik demaydi, yog'in chaqinga majbur, holati ishlarimiz bola chaqasidan borib chiqib keladi. Deydi jizzaxlik fermer. Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida istiqomat qiluvchi 43 yoshli Adolatning aytishicha, pilla qurti boqishda bolalar asosiy yordamchilardir. Yo'q, uyda aka, nima yordamchisiz, anaqa qilib bo'lmaydi-ku, juda qiyin-ku, ishi juda ko'p-ku. Ertalab turib, 5 ga berishingiz kerak, arzon pillalar. Yana soat 9-10 laga yana kelib, yana nimasini to'g'raydi, juda ishi ko'p, odamlar unga nima ko'pchilik bo'lmasa, bir kishini nimasi bo'lmaydi, deydi Adolat. Buxoro viloyatining Jondor tumanida fermerlik qiladigan Bobomurod Razoqovning aytishicha, O'zbekistonda ipak qurti boqish tizimi noto'g'ri yo'lga qo'yilgan va bu usul ota-onalarni o'z farzandlari mehnatidan foydalanishga majbur qiladi. O'zbekiston hukumati ipak qurti boqishni markazlashtirishga harakat qilmoqda. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi bu yil Xitoydan 12 million dona bir yilda 2 marta hosil beradigan tut ko'chatlari sotib olish haqida qaror qabul qilgan edi. Bu tut ko'chatlaridan barpo qilingan plantatsiyalar paxta qabul qilish punktlari qoshida barpo qilinayotgan qurtxonalarga yaqin joylarda tashkil qilinishi aytilgan.